Assalomu alaykum hammaga. Xudo xolasa zalga ketibmiz. Bugun YouTube kanali uchun ikkinchi videoni olaman. Spina qo'lni orqasi mashqlari juda ham qiziqarli bo'ladi va oxirigacha kuzatib boringlar. Kecha Instagramda storyada savollar beringlar deganimda ko'p savollar tushgan. Bugun o'sha YouTube kanalimda o'sha savollarga to'liqroq, tushunarliroq qilib o'sha javoblarini beraman. Kuzatishda davom etinglar. Taksidamiz, mashinamiz otishga berganman. Bilasizlarmi yo'q bilmayman. Nexia Legenda minardim. Xudo xolasa almashtiramiz. Akaning mashinalari yangi ekan, mana salafarlar turibdi. Cobalt. Mashina Cobalt olamiz, men ko'ramiz. Pulimiz yetgan narsani olamiz. Ketdik. Ochori. Ochi. Ketdik bo'ldi, zalga keldik. Atmosfera normalniy, ro'zani oxirgi kuni, ro'za Ramazon tugadi. Hammani tutgan ro'zasi qabul bo'lsin. Boshlaymiz. Let's go. Tak. Hamma yerda, mana Shamshod ham yerda. Shamshod musobaqaga tayyorlanyaptilar, xudo xolasa. O'zbekiston chempionat kutib qolinglar. Nima bo'pti? Let's go. Ketdik trenirovkadan oldin pampsiz holatimni bitta ko'rib olamiz. Trenirovkadan keyin ham bitta ko'ramiz, qanday bo'ladi. Let's go. Let's go. Tak bo'ldi, 5 minut qizib olib zinaga chiqib oldim. Razmenkalarim qo'yib oldim, to'piqlarim hamma joyimni qizdirib oldim. Bugun spina qo'lni orqasi mashqlari turnikdan boshlayman. O'tkazar ma'bud nasatkidan ushlagan bo'lsam, bugun bu nasatkidan ushlayman. Mana turishda ketdik bir. Vah. Turnidan keyin albatta brusimni qo'shib olamiz. Ketdik, videoda oxirigacha kuzatinglar, qiziq ma'lumotlar bo'ladi. Turni brusi menga nimasi yoqadi? Mana bu jillanez bo'lmay, qanaqadir oyoqqa ishlagan kunim ham обязательно turni brus qilib olaman. Chunki turni brus qilib olganingizda ozgina pumping bo'lib olasiz. Mana qanotlar ozgina ko'taradi, brus qilasiz. Qo'l orqasi, grud ozgina pumping bo'lib olganda sразу plotность oshadi, ya'ni o'ziga ishonchingiz oshadi. Trenirovka yoqishni boshlaydi. Nimalardir ko'targiz, trenirovkalar qilgisi keladi. Shuning uchun har doim maslahat beraman. Trenirovkadan oldin turni brus qilib, o'sha nima desam bo'ladi, o'zinglarni trenerlar bilan aytganda motivatsiyalarini ko'tarib olinglar. Mana bir kursda emasman, tем более подготовкада emasman, правильно питание emasman. Shuning uchun unchalik og'ir ko'tarish shart emas. Yengil missani achitib silsam bo'ladi. Birpasdan keyin ozgina pumping bo'lsa, mayka kiyib olaman. Missalarni ko'rsatib, qanaqa ishlashni chiroyli qilamiz videoda. Kecha Instagramdan berilgan savollarga kelamiz javob berishga. Protein ichib uyda shug'ullansa bo'ladimi deyishdi. Albatta bo'ladi. Men ham vaqtida uyda anjumani, brus, turnik, mana bu temirlar, og'ir temirlarda qo'lga ustki ushlab anjumani qilib, boshqa qilib ancha formamni o'zgartirganman. Mana hozir turnikka tortiladigan bolalar bor, anjumani qiladi. Men ko'p videolar chiqibdi, ana populyar bo'ldi shunaqa bolalar. Formasini qarang, o'sha bolalarni ko'p men zalga bormaydi, chunki zalda ko'rmaganman. Biz kontent qilganim yo'q. Etin bo'lib protein qo'shimcha missaga ozuqa berganingizdan keyin u ham uyda qilsangiz ham o'sha
Mishsaga nagruska beryapsizmi? Turnir qildingizmi? Yoki anjumani qilyapsizmi? Mishsaga nagruska berdingizmi? Bo'ldi, mishsa shat, tamoman o'zgarasiz. Gazini bosinglar, protein ichib 3 mahal yaxshi dam olib, uydami, zaldami? Nu zalda trenajyorlar qulayliklari ko'proq detalizatsiyalar ko'proq rivojlanadi. Nu uyda turnir, brus, shunaqa narsalar bilan ham ko'zga tashlanarli darajada o'zgarsa bo'ladi. Ketdik. Yes. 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 Yes, come on, baby. Yep. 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 Woo! Olbeshni sarimlarni ozgina orqaga tashlaysan. Vo, zo'r. Shotki. Oxirigacha qo'yib yuboring oxirigacha. Cho'zilsin bu, ha. Sarimlarni trener sizsa bo'ladimi? Sarimlar o'zi oddiy, misol uchun 2 mahal ichiladigan, 1 mahal ichiladigan, 3 mahal ichiladigan sarimlar bor. Sarimlar har xil. Turiga qarab, o'sha orqasiga yozib qo'yganiga qarab cho'rasiz. Asosiy butamarin boshda bitta ichib, keyinchalik ikkitaga ko'tarsanglar bo'ladi. Ligandrol 3 ta ichsanglar bo'ladi. Godzilla misol uchun bitta, ikkita ichsanglar bo'ladi. Trener ichib ketaverasizlar, prosta nima desam bo'ladi. Ovqatlanishingizga e'tibor beringlar, chunki u juda ham ko'p ovqatlanganlarning hisobiga birdansiga jigarga nagruska bo'lib, jigar uspit qilmay qoladi agar pala-palsa ovqatlanib tursangiz, narsa toshirib yuborish mumkin. Yana aytishibdi, tak necha yoshdan boshlagansiz bu sportni deb. Tak men oba. Oxirigacha qo'yib yuboring-da, gruppasiga yuring. Men bu sportni tak 16-17 yoshimdan boshlaganman. Ungacha judo kurashi bilan shug'ullanganman. Judo kurashi ham ancha meni chiniqtirgan. Desam ham bo'ladi. Tak, ikkinchi упражнение puloverga o'taman. Bu mashqni ham ishlaganda mazza qilaman. Ras spinani cho'zasiz, ket. Yig'asiz. Buni har xil ishlasa bo'ladi, arqonda, bittalik nasatkada, buni shirokroq ishlab, bundan kattaroq nasatga qo'yib ishlasa bo'ladi. Yes. Yes. Bap. Tak, yana ko'p savol tushdi menga, xuddi savolni. Massa nabor uchun qanaqa sport pitaniya, qanaqa firma tavsiya berasizga? Imенно mana shu mavzu bo'yicha ko'p savol tushgani uchun bitta sport magazinga borib, imенно qaysi firma, qaysi brend ishonarli, shu haqida bitta video ishlamoqchiman. Xudo xolasa nari hafta seshanba yoki chorshanba kunlariga video chiqaraman. Hammaga foydali bo'ladi. Ham sport pitaniyalar haqida tanishib o'tiraman, ham firmalar haqida kutib qolinglar. Qalay bo'pti? Ras pumping bo'ldi, mayka kiyib oldim. Davom etamiz. Tak, spina uchun eng yoqtiradigan va eng kerakli упражнение bittasi bazi, ya'ni yaxshi kod tortadigan упражнение. Tak, gantellar bajaramiz. Обязательно og'irroq ishlashinglar kerak. Biraz oldi ketdi. Tak, mazza qilib ishlayman shuni ishlaganimda. Haqiqiy bodybuilderskiy упражнение. Sakkizta, 10tadan urchinglar ham bo'ladi og'ir.
Up. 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 Tak. Woo! И savollarga qaytsaylik. Garmorost haqida ham ozgina so'rashibdi. Garmorostda o'z oti bilan o'stirish garmonidir. Buni обязательно omni trener bilan formangizga qarab olishingiz kerak va sizga qarab qo'yiladigan narsa. Garmorostda o'tganda обязательно shirinlik, achchiq narsalar yemashlikka harakat qilish kerak. Правильный питаниеda bo'lishingiz kerak. Shunda o'sha mishni massangiz go'shingiz o'sadi. Hatta garmorostda olgan paytingiz garmorostda ozgina missalarga suv yig'ib to'ldiradi sizni. Zo'ringizga ro'yonman deb o'ylab xohlagan ovqatingizni tiqib shirinliklar tiqib tashlaysiz. Garmorostda 15-20 kun yurganingizdan keyin mana bunaqa plotnichеский pastga sizni suvingizni chiqarishga boshlaydi yerlaringiz. Hech narsa qolmay qoladi. Shuning uchun maksimalniy omni trener bilan garmorostdan olishingizga maslahat beraman. Hazillashadigan narsa emas. Çünkü garmorostda ko'p dozirovka olsangiz sahr qilib qo'yishi mumkin. Qanaqadir misol uchun o'simta nimadirlaringiz bo'lsa, o'stirib yuborishi mumkin. Shuning uchun mana oldimga kelinglar, yordam beraman. Chiroyli formalaringni doktor nazorati ostida balans bilan ishlaymiz. Tak, keyingi упражнениyaga o'tamiz. Minusdan ushlab tortaman men, chunki o'sha dakasa spina cho'zilib oxirigacha taqash uchun mana bir babichka ham ishlaydi. 2 Yes. Come on. Yep. Давай. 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 Yes. Woo. Tak. O'zingizga tana qurish uchun qancha vaqt ketadi debsiz. Endi men to'g'risi 10 yil trenirovka qildim bu tanaga kelish uchun. Hozirgi bilimim bo'lsa, men noldan bitta bolani agar aytganimni qilib, hamma aytganimni qilib bersa, 2 yil maksimum 2 yilda o'zimnikidagi tana qilib bera olaman. 2 yil, eng uzog'i 3 yilga boradi. Mana shu formaga keladi. Endi biz bu bosqichlardan o'tish uchun 10 yil vaqtimiz bekorchi ham ketib qolgan. Misol uchun hamma narsani boshimizdan o'tkazib ko'rdik. Endi hozirgi bilimim bilan zamon rivojlandi. Narsalar kuchaydi, ko'p narsalar chiqib ketdi. 2 yilda shotki forma qilsalar bo'ladi vallahi. Yes. Up. Tak, spinaga oxirgi mashqimiz. Stanoy ishlab olamiz. Ham bel mustahkam bo'ladi, ham go'sht o'sishga katta foydasi bor. Silovoylarning oshishiga, o'zingizni plotni his qilishingizga, testosteron ko'tarilishiga, og'irliklaringiz oshadi. Tak, eng tez o'sish uchun 3 ta maslahat bering deyishibdi. Bitta maslahat beraman. Hayotingizda disiplinaga qo'ygan narsalaringiz bor. Uxlash, maktab o'qish bo'lsa o'qishga borish, ish bo'lsa ishga 8 da borish, ovqatlanish soatlaringiz bor. O'sha soatlarga trenirovka soatini ham qo'shib qo'yasiz. Bu degani o'sha uxlamasangiz bo'lmaydi, ishga bormasangiz bo'lmaydi, maktabga yoki o'sha qiladigan ishingizga soatda qilmasangiz bo'lmaydi. Trenirovkani ham o'sha через haftada 4 kun o'sha soatda qilmasangiz bo'lmaydi. Disiplina bilan hammasini sekin-sekin vaqt soati bilan
qilib olib ketsangiz, o'shandagina sizda yaxshi o'zgarish bo'ladi. Qachonga trenirovkani majburiy hayotingizda qilishingiz shart bo'lgan ishlarga qo'shib qo'ysangiz, distsiplina, ovqatlanish, правильный питание, yaxshi dam olish. O'shandagina zo'r o'sish bo'ladi. Hech qanaqa top 3 ta o'sish uchun zo'r maslahat yo'q. Bittagina maslahat bor. Distsiplina. Yana bitta savol. Natural Olimpiyani o'rvini Arnold klassikichalik bormi degan. To'g'risi Natural Olimpiyani Mikhail Valenkin, bizning pro atlet, hozir Natural Olimpiyaga chiqishni boshlagan. O'sha chiqqandagina bilganman shunaqa narsa borligini. Bu yangi kirib kelgan narsa, menimcha shu oxirgi 3-4-5 yil ichida bu sport boshlandi, Natural Olimpiya. Hozircha unaqa katta o'rinda emas. Chunki siz Natural Olimpiya chempion bo'lsangiz ham siz unaqa so'zim Arnold klassikda chempionchalik, ya'ni 10da 1 hech kim tanimaydi. Mosh kelajakda rivojlanib, bundan keyin qiziqish ortib, mosh o'rnini ko'tarishi mumkin. Hozircha Arnold klassikchalik o'rinda emas. Chunki o'zi bodybuilding show. Hamma otda borib, o'sha nerealni chiqargan glubinalarni yoki estetikasini, klassik estetikasini bodybuildingda o'sha glubinalarni ko'rsatadi. Bu glubinalar naturalda chiqishi juda ham qiyin. Natural Olimpiyaga borib ko'rsanglar, otda hamma natural bo'lgan hisobiga unaqa borib mazza qilib ko'rib, "Wow" deb bir shoshib qoladigan narsa ko'ra olmaysiz otda. Shuning uchun ham hozirchalik Natural Olimpiyani o'rvini baland emas. Mosh kelajakda zo'r bo'ladi. Tak, musobaqada qancha pul ketadi degan savol berishibdi. Ko'plar qo'rqib ketadi aytsam, shuncha pul ketadimi deydi. Misol uchun, Arnold Classicga tayyorlanishimga oyiga $3000 atrofida ketgan. Ovqatlanishim, pitaniyam, sport pitaniyam, kiyim-kiyim hammasi bo'lib oyiga $3000 ketgan. Nu qo'rqib ketasizlar, misol uchun mana MMAchilarimiz, Mr. Olimpiya, Olimpiyadaga qatnashadigan bokschilar, kurashchilar. Ularga ham oyiga shonga shuncha pul ketadi. Doktor nazorati bor. Ularning sport pitaniyasi bor, ovqatlanishi bor. Misol uchun MMAchilarimiz Amerikaga borib tayyorlanadi, vaqt kelsa boshqa ketadi. Ularning xarajati bizanikidan ko'proq ketadi. Shuning uchun qo'rqib ketmanglar. O'zi shunaqa o'ringa chiqib olganlaringdan keyin, mana shunaqa katta musobaqaga chiqib o'tgan bu o'ringa chiqqanlaringga sizlarga sponsorlar, o'sha pulni qoplaydi. Qisqasi o'sha pulni sizga chiqarib beradigan darajada bir nomingiz bo'ladi. O'sha sizga yordam beradigan odamlar chiqadi. Shuning uchun qo'rqmay bosinglar, bodybuildingga kirib keladigan sportsmenlarga aytaman. Qo'rqmay bosinglar. Birinchi oy mayli $300-400 rasxod bilan chiqinglar. Ko'tarilasizlar, o'z sponsorlar chiqadi, o'z yordam beradigan odamlar chiqadi. Sekin-sekin hamma joyiga tushib ketadi. Qo'rqmash kerak bo'ldi. Ketdik. Endi oyiga $3000 yil 12 oy ketadi degani emas bu. O'sha musobaqaga 3 oy, 4 oy qolganda oyiga $3000-4000 atrofida ketadi. Chunki o'sha paytlariga o'zi maksimalniy vrach bilan ishlash, boshqa har o'sha gormonalniy buzilishlarni to'g'rilab turadigan vrachlar bilan ishlaysizlar. Osmon kollari bor, o'zini vitaminlari bor, sal qimmatroq turadi. Ximiyalar, gormon rostsalar shularga shunaqa bir 2-3 oy shunaqa rasxod bo'ladi. Qolgan oylar oddiy $300-400 rasxod bilan ovqatlanishim bilan mana shu formani ushlab yuraveraman. Go. Yelka bilan spina ishlaganimda ham ikkalasida ham ikkita missaga ham trapetsiya обязательно qo'shaman. Trapetsiya eng chiroyli ko'rsatilgan mis bunaqalardan bittasi bo'ladi. Up. Ancha payt dam olganimga juda ham trenirovka og'ir kelyapti. Tak, qo'l orqasi mashqlarini boshlaymiz. Zalli o'rni qanchalik ahamiyatga ega, men shuni aytaman sizlarga mana. Mana qo'l orqasiga mana shu nasatkani qo'ydim. Endi menga kerak, men bu joyini chiqarish uchun mana bosganda, mana shu nagruska berish uchun. Zalli o'rni shunaqa ahamiyatga ega. Qancha professionallashganingiz sari mukammalroq zalli trenirovka qilsangiz maslahat beraman, chunki sizga ko'proq delta kerak bo'ladi, ko'proq missani, o'sha deltasini ko'paytirishingiz kerak bo'ladi. Ketishlaymiz.
yengil boshlab olamiz. Tak. Oyoqni yana bitta savol bor. Oyoqning o'rni qanchalik ahamiyatga ega? Oyoqning o'rni %100 ahamiyatga ega bo'ladi. Mana bu oyog'ingiz qanchalik maksimal og'ir vес ko'tar, maksimal oyog'ingiz o'zgargan sari tepangiz ham oyog'ingizga moslashib o'sishni boshlaydi. Plotnostingiz oshadi, jostkisiz oshadi, oyoqdan kuch olasiz, og'irliklaringiz oshadi, o'ziga bo'lgan ishonch oshadi. Shuning uchun обязательно oyoqni hech qachon qoldirmasdan haftada o'lim deganda bir marta oyoqqa maksimal nagruska berishinglar. O'zgarishinglar ishoninglar %50% ga ko'tariladi. Chem oyoqqa ishlamagan sportsmenlarga nisbatan. Ketdik. Maksimal nagruska berib yuboraman men shunga. Svetni ham o'chirib qo'yish. Svetni o'chirmay turinglar. Svetni ham o'chirishadi, ko'ra olmaydi bular. Yes. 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 Woo! Sizlar uchun shuncha foydali trenirovka videolar, kontentlar qilyapman. Foydali bo'lgan bo'lsa, Instagramimga podpiska bo'lib, shu videoga maksimal like bosib, YouTube kanalimga ham podpisatsiya bo'lib qo'yasizlar. Bundan ham zo'r trenirovkalar, bundan ham sizlar uchun foydali bo'lgan videolar chiqarishni davom etaman. Rahmat podpiska uchun. O'z kiyimni ozgina qo'shib qo'yamiz. Yes. Yeah, buddy. Woo! Tak, ko'plar so'rabdi. Bolinkin bilan trenirovka qilasizlarmi deb. Da, albatta qilamiz. Yaqin kunlarda, mana haftaning oxiri yoki undan keyingi haftaga rejalashtiribman. Chunki men ozgina musobaqadan keyin dam oldim. Planimizda bor edi, gaplashganman aka bilan. Planimizda bor edi. Men dam olgan hisobiga ola olmadik. Endi ozgina sport formaga tushib olib, xudo xolisa chiroyli kontent YouTube uchun ham, Instagram uchun ham chiroyli video qilamiz. Ketdik. Oba. Qo'llar oxir uprazeniasi qo'llar orqasi uchun shiroki ishlovga mana nasatgan. Ketdik. Gang. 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 Давай. Up. Up. Zo'r uprazeniya. Ba'zi qo'llar orqasini juda ham katta qiladi. Xudo xolisa qo'limning orqasi katta bo'ladi. Aba. Kecha eng xato ishlardan bittasi aytaman. Bolalar ko'p kelishadi, bir-biri bilan zalda armiya o'ynaydi. Shu xatoni qilmaydi. Kecha men ham o'ynadim 4 ta 5 ta bola bilan, qo'lim juda ham og'ribdi. Kechasi bilan olib chiqdi. Bu hali ham kichkina travma, bir xilda katta travma bo'ladi. Ketdi o'zi bir oylar hech narsa ko'tara olmaysiz. Bir oylar qo'lingizga 2 kilodan og'ir yuk ko'tarish mumkin emas bo'lib qoladi. Shundan xudo asrasin. Davom etamiz. Up. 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 Up.
Yes. Musobaqadan keyin juda ham katta bu kutgandim. Nerealli. O'zimga yoqadigan bir forma bo'lgandi. No iloji yo'q, dam olish kerak. Format kat bo'lib tashladik. No narigi haftadan правильный boshlayman. Keyin ko'rasizlar. Har trenirovkada o'zgaramiz. Har trenirovkada. Aziz mikrofonni olib turganmiz. O'shanga kutib turibdi. Zalda odam qolmadi. Hozir bitta упражнение qoldi. Qori beraman mikrofon. Tak oxirgi упражнение press. Eng zo'r упражнение bo'ladi turnikda oyoq ko'tarish. 10 ta to'g'riga, 10 ta yonga. Ishlab tashlaymiz 3 podxod. Ketdi, trenirovka tugadi. Trenirovkadan keyingi pump ko'ramiz. Spina qanot, spina qo'llardasi muskullarni ishladik. Pumping zo'r bo'lgan. Tak, savollarga ham qo'ldan kelgan javob berdim. Qolgan savollarga keyingi YouTube videolarida javob beraman. Meni kuzatishda davom etinglar. Instagramga, YouTube'imga podpis bo'lib qo'yinglar. Let's go, ko'rishguncha.